Ishingizni ko'rib chiqdik. Sizga berilgan umrbod qamoq jazosining 20 yilini o'tab bo'psiz. Ha janob. Aytingchi, o'zingizni qayta tarbiyalangandek his qilyapsizmi? Ha janob. Butunlay qayta tarbiyalandim. Men o'zgardim. Jamiyatga hech qanday xavf solmayman. Xudo haqqi rost aytyapman. Rad etilsin. Bu yerda yozilishicha, umrbod berilgan qamoq jazosining 30 yilini o'tab bo'psiz. O'zingizni qayta tarbiyalangan deb hisoblaysizmi? Ha janob. Men o'zgarganman. Jamiyatga hech qanday xavf solmayman. Xudo haqqi rost gapiryapman. Umuman qayta tarbiyalanib bo'lganman. Men o'zgarganman. Rad etilsin. Umrbod qamoq jazosidan 40 yilni o'tab bo'lgansiz. Aytingchi, qayta tarbiyalanib bo'ldingizmi? Nimani bilmoqchisiz?